Turkiyada tanishlarimiz yo'q, ish yo'q, uyimiz yo'q. O'zbek oilasi Turkiyaga nima uchun va qanaqa qilib ko'chib kelgani haqida video, ya'ni bizning oila. Kunlardan bir kuni 2019-yilda qishda erimmaga shu savolni berdilar. Turkiyaga ko'chib yashab ko'rsang, nima deb o'ylaysan? Turkiyaga ko'chib yashab ko'rish xayolimga ham kelmagan. Turkiyada tanishlarimiz yo'q, ish yo'q, uyimiz yo'q, hattoki tilni ham bilmaymiz. Men uchun juda ham ajoyib taklif. Shu reaksiyamni ko'rib, erimmaga Antalya, Alaniyada yashaydigan insonlarni YouTube'da vloglarni ko'rsatishga tushdilar. Men ham qiziqib ko'rishni boshladim. Xo'jayinim ko'p cho'zishni yomon ko'radigan insonlar, shuning uchun bir pasda 2-3 realtorni tanlab, yonimda telefon qildilar. Albatta ular maqtashga tushdi. Sen bitta kelib ko'r, qara hamma yoqda apelsinlar o'sib yotibdi. Biz ham ularning gapini eshitib, albatta yana ham qiziqib qoldik. Planimizda yashash uchun 3 ta shahar bor edi. Bu Antalya, Alaniya yoki Istanbul. Xullas, biletlar olindi, realtorlar bilan gaplashildi, bolalarim esa ota-onamga qoldirildi. Xudoga shukr, jonlari sog' bo'lsin. O'sha payt oyimga aytganimda ishonmagandilar. Hali ko'chasizlarmi, ko'chmaysizlarmi, mayli borib aylanib kelinglar deb aytgandilar. Lekin qochib ketdik. Hamda bitta qiziqqan joyim, bolalarim kichkina edi, hamda yo'taldan boshimiz chiqmasdi, burnimiz bitaverardi, allergiya bo'lardik. Dengizga borgan paytimiz bolalarim tuzalib qolishardi. Bu ham ko'chishimizga bitta sabab bo'ldi deb aytaylik. Xullas, shu ishni boshlaganimizdan o'zimiz ham hayron edik. O'ylaverib, to'g'risini aytsam, boshlar ham og'rib ketgan. Birinchi bo'lib Antalyaga yo'l olganmiz. Antalyada 2 ta realtor bilan gaplashib qo'ygandik. Antalyaga ko'pchilik dam olishga kelgan, все включено otellariga, lekin shaharini hech ham ko'rmaganmiz, to'g'rimi? Biz ham qiziqqanmiz. Antalyaning shahari bormi, yo'qmi, yashash qiziqmi, qiziqmasmi? Biz hamda uylarning narxlarini bilib kelamiz deb keldik. Antalyada bitta yaxshi sitadan kichkinagina uyni arendaga oldik. Men uchun juda ham ajoyib bo'lgan, shaharni kelib ko'rish, imini yashayrdimmi, yashamayrdimmi degan ko'z bilan qarash. Biz keldik va realtor bizani uydan olib ketdi. Uydan olib ketgandan keyin ofisiga olib borib, ozgina o'zini tanishtirdi, ofisini ko'rsatdi, qatlarda ishlashligini ko'rsatdi. Undan keyin uylarni ko'rsatishni boshladi. 2 ta realtor bilan gaplashib qo'yganimiz uchun bir kun bu realtor bilan, bir kun boshqa realtor bilan, keyin 3-kun o'zimiz aylanamiz deb qaror qildik. 2019-yil hozirgi paytga qaraganda uylar ancha arzon edi. Ham biza uylarni ko'rib, turklar uyib, hatgina korobkasini emas, hattoki mebellari bilan sotishiga hayron qolganmiz. Antalyada va Alaniyada ko'p uylar site tarzida quriladi. Ichida sport zali bo'lishi mumkin, открытый va закрытый basseyni bo'lishi mumkin, hamda hammam saunalari bo'lishi mumkin. Shuncha ko'rgan uyimiz ichida menga bittasi juda ham yoqqan, yuragim jiz etgan. Antalyada uylarni ko'rib bo'lganimizdan keyin Alaniyaga yo'l olganmiz. Bu men hikoyamning birinchi qismi, ikkinchi qismini esa keyingi videoda ko'rasizlar. Sizlar albatta kommentariyalar qoldiringlar, men bilishim kerak, sizlarga qiziqmi, qiziqmasmi?